Assalomu alaykum azizlarim, qadrdonlarim. Menga mana shu hozirga yaqinda birinchi bergan intervyumdan keyin haliga g'iybat-pivatlar yetib keladi. Ya o'zim kirishga vaqtim, boshda bitta ikkita kirib ham yozdim. Keyin vaqtim bo'lgan yo'q, o'zim bilan o'zim boraman. Hozir aytdim-ku, albomlar pivatda ishlanyapti. Shu haliga ishton masalasida, do'stlik masalasida gapirganlarni e'tiboriga qilib qo'ymoqchiman. Hali to'yimiz pulni sanaganlarga. Men sizlarga aytmoqchiman. Turkiyada yashab yurgan paytimizda, Turkiyaga mana haydalganimda, o'sha haligi eski davrda haydalib kiralmagan paytimizda ashullalar ayttirilgan, zakaz qilinib. Вы не уважаете, деп, уважаем. Кидерилган стошлар, не уважаете, вы не поддержали нашу коллекцию, деп. 2800 долларга 8та 3та нас олганман. И 3500 га отдельно сумка алдырышкан менге. Оша сумка подарка кылып алды мен. Кызым колда болса керек. Неш адам подарка кылдым алган жок. Мына оша нерселер алынган. Хеч тимени мен карз бермеганман, алмаганман. Бироудан текин. Ассаламу алейкум, азизларым, кадрдонларым. Menga mana shu hozirga yaqinda birinchi bergan intervyumdan keyin haliga g'iybat-pivatlar yetib keladi. Ya o'zim kirishga vaqtim yo'q, boshda bitta ikkita kirib ham yozdim. Keyin vaqtim bo'lgan yo'q, o'zim bilan o'zim boraman. Hozir aytdim-ku, albomlar pivatda ishlanyapti. Shu haliga ishton masalasida, do'stlik masalasida gapirganlarni e'tiboriga qilib qo'ymoqchiman. Hali to'yimiz pulni sanaganlarga. Men sizlarga aytmoqchiman. Turkiyada yashab yurgan paytimizda, Turkiyaga mana haydalganimda, o'sha haliga eski davrda haydalib kiralmagan paytimizda ashullalar ayttirilgan, zakaz qilinib. Вы не уважаете, деп, уважаем. Кидерилган стошлар, не уважаете, вы не поддержали нашу коллекцию, деп. 2800 долларга 8та 3та нас олганман. И 3500 га отдельно сумка алдырышкан менге. Оша сумка подарка кылып алды мен. Кызым колда болса керек. Неш адам подарка кылдым алган жок. Мына оша нерселер алынган. Хеч тимени мен карз бермеганман, алмаганман. Бироудан текинге нерсе бермадым. Shunaqa odamman. Olmayman ham bermayman. Va do'stlik masalasiga kelganda, do'st bo'lib osh qatiq bo'lib choy ichib o'tirgan joyim yo'q. Ularni marosimiga bir narsa haqqi e'tibori kerak bo'lganda, menga alo deyiladi yonimda, menga bilet olib berilmasdi. Hozirgilarga bilet oldiradi. Yonimdan biletni olib kelardim. Shetga ashulla aytgani. Yana 3 kundan keyin chiqarib yuborilardi u yoqqa. 3 kundan ortiq turish mumkin emas edi, agar juda o'rtoq bo'lgan bo'lsak. Ashu bulisanda ashulasini ham yozganimizda ertalabki 4 gacha afg'onlarning studiyasida yozganmiz, Zakar aka rejissyor bor edi. 19 ta odam ishlaganmiz. Bittamiz uyimizda yangi yil bayram bo'lmagan. Hammamiz o'tirganmiz. O'shandan keyin ham eshikda borib dasturxonga o'tirmaganmiz. Eshikdagi gedega o'xshab o'tirganmiz. Keyin kirg'izishib biz ashlattirtirish o'y malatsi deb kutimiz YouTube chiqarib yuborishgan. Если вы хотите знать про эту песню. Endi to'ylar masalasiga kelganda biz ertadan kechgacha ishlaymiz. Qonqus ishlaymiz bir xilga paytda. Biz cho'ntaklarga o'g'irlikka kelayotgan joyimiz yo'q. Davlat kerakli tadbirga tekinga ham bor. Kerak bo'lsa sizlarga hisob berishmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin kerak joyda tekinga ham aytiladi, xabarlaring bo'lsin. Lekin tekinga aytsam kim boqib, kim kilib qiladi mani? Sizlar pul sanaysizlar. Sizlar nonni tekin sotmaysizlar. Otang bozor, enang bozor. Ko'rpaga qarab, oyoq uzatib ish qilinglar. Pullaring yetmasa aqiqa qilib to'yirkizib ko'ringlar. Bizda ham shu ahvol. Pul bo'lganda, tug'ilgan kun qilinadi, bo'lmaganda aqiqa qilib o'tkazib yuboraveradi. Shart emas, birov tahoratiga namoz o'qish. Va bir narsa aytmoqchiman, taxtga hech kim pul bilan kelmagan. Bitta ko'ylakchada kelib, 1.5 milliard hali bu bitta ko'ringani, ko'rinmagani 15-16 milliard. Hali qancha pul yo'q. Hali bir kishini kelay deyapmiz. Ularni elash mening maqsadim emas. Lekin shuncha pul taxtsiz bilan biz ishonchimiz bilan kelgan, xalqning ishonchi bilan kelgan. Ular bitta odam egasi o'g'irlagandan keyin yonib yili ham o'g'irlaydi, qancha pullar o'g'irlandi. Endi imkonsiz otishuda. Voy bechora pul deb qo'ydi, bilmay olib qo'ydi deyalmaysan 1.5 milliardni. Endi u pul qaytadigan bo'lsa, Sizlarmi, agar o'g'irlarni yeb qo'yib kelganda to'rdan bir qismi kelganda ham 250 million ekan dollarda. Qancha pul bo'ladi bu? O'zlaring xulosa qilinglar buni. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bilib bilmay, bizur boshqa deyilmagansizlar, mani qizim navarlarim bilan shetda bo'lgan, menga nima deyilgan, nima kun kechirganmisizlar bilmaysizlar. Va Turkiyaga borib olib yugurishlik uchun yo'lda yashamaganman, hamma yog'imiz olib qo'ygan. Er xotin til haliga ustimizda anaqa bilan bitta chimadancha bilan ketganmiz. O'zlaringdan xulosa chiqaringlar. Nimalar bo'lgan? Men o'sha paytda ham aytganman haqiqatni. Bugun aytyapman yana bir bor, bir boshqa bir o'lim. Bilgan haqiqatni aytyapman, bilmaganim qancha. Ertaga bo'lsa yana aytaman. Hammamiz otadi kuylaganmiz. Lekin oxirida nima bo'ldi? Senga, men senga davlatga qoldi ana teshik qop. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bu hammaga dars bo'lsin. Davlatnikini, xalqnikini yegan odam qusmoq imkonsiz qusadi. Hech qachon buyurmaydi. Bu siz bilan bizga bo'lmasa bola chaqalarimizga.
bugün kelmaydi bu pul deb ham o'ylamanglar. Aytib turibdilar pul. Chiqqan bo'lsa xursand bo'linglar. Biz tashqariga olib chiqmaymiz pulni. Tashqaridan ashlayta olib kiramiz ichkariga necha yildan beri. Endi sanaylarda necha yildan beri tashqarida qanchadan beri ashlayman, qancha pul kirgan ekan. Biz davlatga pul olib kiramiz san'atkorlar. Shuni qulaylaringda tutsin. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar va nima savollar bo'lsa, savollarga har doim javob berishga tayyormiz. Biz hamisha haqiqat bilan biz, xalq bilan biz. Biz hech kim yoqamizdan ushab, qulog'imizdan tortib Yulduz Usmonova qilmagan. Avvalalloh qolaversa xalq. Xalqda ham uyda bayram bo'lsin. Bemalol Yulduz Usmonovlarni chaqiradigan pullari qo'lida bo'lsin. Bizi duoyimiz shu. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.